بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله لا إله إلا الله محمد رسول الله Hurmatli musulmon birodarlar, Alloh taolo sizdan rozi bo'lsin. Amin, amin ya robbil alamin. Bugungi meni mavzuim inshaalloh haram to'g'risi. Nima uchun Masjidil Haram deb nomlangan? Sizlarga qisqacha tushuntirib berishga harakat qilaman. Unda boshladik. Bismillah ala barakatillah. Masjidil Haram bitta emas. Bittasi bu Makka shahrida Masjidil Haram. Va Makka shahridan payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamni shaharlardagi va payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamni masjidlari ham haram. Masjid Nabaviy haram va Masjidil Haram. Ikkita haram bor ekan. Endi nima uchun bu yerda Masjidil Haram deydi? Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam Makkani mushriklardan tozalagandan keyinsiga, kofirlardan tozalagandan keyinsiga, Fathul Makka qilgandan keyinsiga shu nozil bo'ladi ki, shu oyat Masjidil Haramda qatl qilishlik harom qilinsin deb. Mana shunday. O'shaning uchun Masjidil Haram deb nomlangan. Va men sizlarga hurmatli musulmonlar avvalgi mavzularimda sizlarga ko'rsatganmanki, Makkada va Madinada chegara hududlari bor. Haram hududlari bor. Kirish hududi bor va chiqish hududi bor. O'shaning uchun mana shu atrofda agar mana shu amallar qilishligini, harom amallarni qilishingizga aytib o'taman. Odam o'ldirishlik harom. Agar siz bironta daraxtni sindirsangiz, xurmo daraxtimi, gul daraxtimi, qanaqa daraxtdan bo'lishdan qat'iy nazar daraxt sindirishlik harom qilingan. Makkada ham, Madinada ham. Hojilarga, umrachilarga emas. Ham hojilar ham umrachilar bu ishni qilmaydi. Hattoki Makkada tug'ilganlar va Madinada tug'ilgan ahli Makka, ahli Madinalar bu ishni qilmaydi. Harom. Va subhanalloh, uchinchisi ovlash. Kim quyon ovlaydi? Kimlar bo'ri ovlaydi? Kimlar tulki ovlaydi? Bu ham mumkin emas, harom. Ov qilishlikni ham harom qilgan. Endi 4-inchisi, agar qaysi musulmon birodarimiz, men o'zimni olib aytsam, qimmat tillo topib oldimmi, brilliant topib oldimmi, pul topib oldimmi, qimmat javvalmi, qimmat telefon topib oldimmi, uni menga olishlik harom. Agar topib oldimmi, uni olib borib xos maktabasiga borib berishim kerak. Masalan, avvalgi videolarni ko'rsatganmanki, agar bironta inson bironsani topib olsa, yo yo'qolgan narsasini qaytdan borib olishini sizlarga aytib o'tganman, o'sha joyga borib berish kerak. Hozirgacha shunaqa odamlar bor, solih odamlar. Pul topib oladimi? Kalit topib oladimi? Javol topib oladimi? Telefon topib oladimi? Olib beradi. Lekin ular qanday ularni egasiga borib beradi? Qanday? Ijtimoiy tarmoqlarda e'lon beradi, radioda yoki gazetalarga yozib chiqadiki, kim agar pulini yo'qotgan bo'lsa, tillosini yo'qotgan bo'lsa, bizdan kelib olib ketsin deydi. Mana shu narsa bor, alhamdulillah. Mana sizga 4-tasini aytib o'tdim, ana endi 5-inchisini nima degan olimlar. Juda ham xatarli narsa. Agar qaysi musulmon birodarim bir samo yo bir tin o'zini vatanida bergan bo'lsa, ihson o'shanga yarasha ajrini oladi. Agar kim kelib Makkada bitta toliba ilmgami, yo bironta ishchigami, yo bironta kambag'algami bir tin pul berdimi, 100 ming bergan tangani ajrini oladi degan odamlar. Qanday farq qilyapti ko'rdingizlarmi? O'zingizni vataningizda bergan ihsonda ajri boshqa, bu yerga kelib bergan ajringizni ajri 100 ming barobar bo'ladi. Subhanalloh. Endi g'iybat ham shu. Siz o'zingizni qayta bo'lishdan qat'iy nazar g'iybat qildingizmi? Bitta g'iybatga olasiz qilgan gunohingizni. Lekin Makkaga kelib
bitta odamni g'iybat qilsangiz, falonchi falonchi shunaqa ekan desangiz, mana shu bitta g'iybatingiz 100 mingta qilgan g'iybatini gunohini olasiz. Ana shuni deb olimlar aytgan. O'shaning uchun Alloh taolo bizni g'iybatdan, fitnadan, balodan Alloh o'zi asrasin. Ana shunday hurmatli musulmonlar, agar qayerda adashgan bo'lsam, Alloh kechirsin. Masjidil Haram to'g'risida juda ham hadislar ko'p va Qur'oni Karimda ko'p oyatlar tushgan. Men sizlarga qisqacha tushuntirib berdim. Keyin yana bir narsani sizlarga ogohlantirib bermoqchimanki, agar qaysi inson biz musulmonmiz. Kim Makkada bo'lgan bo'lsa, buni to'liq ilmlar ko'rgan. Makkaga kirish yo'lida va Madinaga kirish yo'lida yozib qo'ygan. Xos musulmonlarning yo'li yuradigan yo'l deydi va xos g'ayri muslimin, ya'ni musulmonlardan tashqari nasroniymi, yahudiymi, butparastmi, ularga xos yo'qib qo'ygan. Ya'ni bir xil nasroniylar Madina munavvaraga kira olmaydi va Makkaga ham kira olmaydi. Va ularga viza berishdan oldin vizasiga yozib qo'yadi. Bu musulmon emas, bu nasroniy yo yahudi yo butparast, bunga Makka Madinaga kirish mumkin emas dedi. Ular uchun xos yo'llari bor. Makkadan Jiddagacha 70 km. Jiddaga kelsangiz, butparastni ham ko'rasiz, nasroniyni ham ko'rasiz, yahudiyni ham ko'rasiz. Lekin Makkada va Madinada alhamdulillah bu narsani ko'rmaysiz. Alloh taolo sizdan rozi bo'lsin. Alloh taolo sizni baytiga chaqirsin. Amin, amin ya robbil alamin. O'zbekistondagi va Tojikistondagi va Qirg'izistondagi va yer yuzidagi musulmonlarni Alloh taolo o'z panohida asrasin va Alloh taolo sizni baytiga chaqirsin. Assalomu alaykum va rahmatulloh fi amanillah.